Yorgun Şahar Sedanı Chery Arizo 6 Pro. Assalomu alaykum qadrli sportsuz saytining kuzatuvchilari. Bugun biz sizlarga Osiyo Kubogiga bag'ishlangan ko'rsatuvimizni taqdim etamiz. Qadrli do'stlar, bugun bizning oldimizda mehmon bor, ustozimiz, taniqli jurnalist Mirzakim aka To'xtamirzayev bugun biz bilan birga bo'ladilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum qadrli futbol ixlosmandlari. Dohada futbol avjida va biz shu yerda. Qadrli do'stlar, mana xabaringiz bor. Ertaga O'zbekiston hamda Tailand o'rtasidagi nimchorak final bahsi bo'lib o'tadi. Ana shu o'yin oldidan bugun fikrlarni taqdim etamiz. Yaxshi hoji. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Hozir juda chiroyli boshladik podkastni va men xohlardim so'ngida o'shani eng mashhur so'zingiz bor-ku, omad siz va bizni hech qachon tark etmasin, shu bilan tugatamiz. Spoiler bu. Ketdik. Menda birinchi savol bor edi sizga. Nima deb o'ylaysiz, Tailand terma jamoasi bizga nimadir taklif eta oladimi ertaga o'yinda? Albatta. Birinchisi, Tailand e'tibor bergan bo'lsangiz, guruh bosqichida birorta to'p o'tkazib yubormadi. O'zbekiston terma jamoasi amalda hujumchisiz o'ynayapti musobaqada. Ikkinchi uchrashuvda Sergeyev o'yin boshidan tushirildi, butunlay boshqa o'yin ko'rdik, samarali o'yin ko'rdik. Qolgan uchrashuvlarda biz markaziy hujumchi vazifasini avval Oston Urunov, keyin Abbosbek Fayzullayev bajarishga uringanini ko'rdik. Omadsiz chiqdi ikkalasi ham. Ikkalasi ham o'zini oqlamadi meni nazarimda. Lekin tarkibni tanlash bu bosh murabbiyning ixtiyoridagi holat. U o'zi tarkibni tanlaydi va natijaga ham o'zi javob beradi. Men, boshqalar ekran qarshisida o'tirib hozir tomosha qilayotganlar har birimiz o'zimiz qaysidir o'yinchini almashtirish kerak edi deymiz. Lekin natija uchun bosh murabbiy javob beradi. Bu bir tarafı. İkincisi Tailand e'tibor bergan bo'lsangiz, guruh bosqichidagi oxirgi uchrashuvda tarkibni tamomila o'zgartirib maydonga tushdi. Rotatsiya bilan. Bir tarafı bu yaxshilikka bo'lishi mumkin. Bir tarafı salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Chunki o'yinlar orasi uzoqlashib ketganda futbolchilar o'ziga xos optimal formadan chiqib ketib qolish xavfi bor. Shuning uchun e'tibor bergan bo'lsangiz, jahon chempionatlarida kuchli terma jamoalar murabbiylari 2ta, 3ta boringki 5ta o'yinchini almashtirishi mumkin. Taqdiri hal bo'lganda ham da guruh bosqichini. Qolganlarni maydonga tushiradi o'sha o'yin tonusi tursin deb. Tailand tavakkal qildi, ertaga ko'ramiz. Mana hozir qarang, Tailand haqida gap bordi va O'zbekiston haqida ham qisman aytib o'tdingiz, hujumchisiz o'ynash. Bizni hozir muammoimiz faqatgina hujumchisiz o'ynash bo'lyaptimi yoki boshqa tomonlardan ham bir xatolarimiz, kamchiliklarimiz yoki muammolarimiz ko'zga tashlanyaptimi? Endi har birimiz bu savolga o'zimizcha javob berishimiz mumkin. Nazarimda bexato o'ynaydigan jamoa yo'q. Hattoki o'sha jahon chempionati finalida o'ynagan Argentina va Fransiyani olsangiz, qayerdadir Fransiya xatoga yo'l qo'ygan, qayerdadir Argentina xatoga yo'l qo'ygan. Oxir-oqibat sobiq jahon chempioniga aylangan Fransiya yutqizdi, Argentina yutdi. Biz hozir terma jamoamiz haqida bexato o'ynaydigan birorta bir pozitsiya bor deya olmaymiz. Aslida hamma ham xato qiladi, Parvardigor o'yin davomida xatoga yo'l qo'yilishi tabiiy bir hol. Lekin ana o'sha xatoga yo'l qo'yayotganlarni yonidagilar tuzatishi kerak. Bir-biri bilan qanchalik o'zaro til topisha oladi. Mana shu narsa ko'proq o'ylantiradi. Meni nazarimda biz hozir hattoki himoya qanotlarida ham bir to'xtamga kelmaganmiz. Bir qarasangiz, aniq bir ijrochi yo'q demak. Aniq bir ijrochi yo'q. Bir qarasangiz, Sayfiyev chapda, keyin o'ngda, keyin yana chapda majburlikdan bo'lyapti. Lekin terma jamoa shuncha vaqt tayyorgarlik ko'rdi va A plan bilan birga B plan bo'lishi nazarimda shart edi. Avvalam gapirdim, bu gapni yana qaytaraman. O'sha chap qanotda Nasrullayev o'yinga qo'shildi, gol urdi, zo'r. Lekin nima uchun biz Ibrohim Xalil Yo'ldoshovni olib kelmadik? Misol uchun, himoyachilarimiz tanqis bo'lib turgan paytda yana bir qoyil qolgan joyi Abduqodir Husanov sariq kartochkasi bor edi, play-offga ayab olib qo'yildi degan fikrni bildirishdi. O'rniga tushgan boshqa himoyachi markazda yaxshi o'ynadi. Ashur Matov o'ynaydimi, Abdulla Abdullayev o'ynaydimi, kim o'ynashdan qat'iy nazar, hozircha himoyamiz markazi ishonchliroq o'yin namoyish qilyapti. Va mana shu ishonch yigitlarimizni musobaqa oxirigacha tark etmasligini xohlardim. Chunki
xohlaymizmi, yo'qmi, himoya bu poydevor. Agar biz o'zimiz gol o'tkazmasak, raqib bizni yuta olmaydi. Va keyingi bosqichga chiqish uchun biz gol urishimiz kerak. Bor yo'q. Demak, yarmini to'g'ri qo'yotgan ekanmiz, yarmini noto'g'ri qo'yotgan ekanmiz. Endi haligi gapda har bittamiz o'zimizcha fikr bildirishimiz mumkin. Siz noto'g'ri degan narsani Bekzod to'g'ri deb aytishi mumkin va aksincha. Maydon markazida o'ynayotgan futbolchilarimiz haqida gapiraylik. Otabek Shukurov tajribali, ishonchli, tayanch Yarim himoyachi. Odiljon Hamrobekov. Murabbiy unga ishonadi. To'g'rimi? To'g'ri. Ikkalasi joy-joyida turibdi. Lekin kimdir hozir ham nimaga Aziz G'aniyev yo'q deb o'tiribdi. To'g'ri. Jamshid Iskandarov nega tushmayapti deyotganlar bor. Yoki o'tgan uchrashuvda Igor Sergeyev jarohat olib chiqib ketgandan keyin o'rniga nima uchun hech bo'lmasa o'sha qolgan vaqtga Bobur Abduxoliqov tushirilmadi? Omonov nima uchun olib kelindi degan savolni berayotganlar bor. O'zi boshqa hujumchimiz qolmadi. Eldor Shomurodov tezroq sog'ayib safga qaytsin, Sergeyev tezroq yana jamoas tarkibida gol urishga kirishsin. Ikkalasi ham yo'q. Hozir amalda hujumchi o'sha Omonov, Abduxoliqov. Biz ikkala hujumchimizga o'zini his qilishi uchun mana shu maydonga ozgina ko'nikishi uchun imkoniyat berishimiz mumkin edi. Hisob 1-1 bo'lib turgani uchunmi, boshqa bir sabab bo'ldimi, lekin terma jamoamiz ustozi yarim himoyachini maydonga tushirdi. Jamshid Iskandarov. Yarim himoyachi bilan boshladi. Abbosbek Fayzullayev hujumni oldingi chizig'ida yarim himoyachi bilan tugatdi. Sergeyev tushirdi, jarohat olgandan keyin yana yarim himoyachi qo'ydi o'rniga. Biz mana shu joyda Katanitsni birortamiz nazarimizda oqlamayapmizda. Lekin shu qarori uchun, shu qarori uchun Katanits hozircha guruh bosqichidan chiqdi. Agar ertaga Tailandni mag'lubiyatga uchratib chorak finalga chiqsa, keling yaxshi niyat qilaylik, keyin Qatar chiqadimi, boshqasi chiqadimi, Falastin chiqadimi? U jamoani yutib yarim finalga o'tsa, Katanits to'g'ri qilibdi deyiladi. G'oliblar muhokama qilinmaydi. To'g'ri. Biroq siz ham, men ham, Bekzod ham, bizni ko'rib turganlarning barchasi ham O'zbekiston terma jamoasi hujumkor, chiroyli, muxlislarga yoqadigan, zavq, shavq ulashadigan o'yin namoyish qilishini xohlaymiz. Shunga o'rganganmiz. Shunga har holda o'rganganmiz, qayerdadir o'rgandik, qayerdadir masalan Kuper davrida bu narsani ko'rmadik, ammo shu narsani xohlashimiz tabiiy bir holda. Mana uzoqqa bormaylik, kecha stadiondan kuzatdik Tojikiston terma jamoasi Birlashgan Arab Amirliklariga qarshi 90 daqiqa himoyada yotib olib, qachondir penaltilargacha yetishimiz orzu deb o'ynashi mumkin edi. Yo'q. Tojikiston birinchi taymda ham hujum qildi, gol urdi. Ikkinchi taymda umuman bir nechta vaziyatda gol urishi shart edi. Oxirida to'p o'tkazib yuborgandan keyin o'zini yo'qotmadi, qo'shimcha vaqtda bemalol maydonda o'yin namoyish qildi. Nazarimda kecha qo'shnilarimiz o'zlari ham zavq oldi o'yindan, muxlislarga bayram bag'ishlashdi. U faqat chorak finalga chiqishgani uchun emas, o'yin nuqtai nazaridan Birlashgan Arab Amirliklarini dog'da qoldirishgani uchun. O'zbekiston Avstraliya bilan o'yinda asosiy e'tiborni himoyaga qaratdi. O'zbekiston hattoki himoyalanadigan Suriya bilan o'yinda birinchi zarbani darvoza tomon 85-chi daqiqada berdi. Haligi gap. Terma jamoa natija ko'rsatsa, natija zo'r deymiz, xursand bo'lamiz, ammo o'yin nuqtai nazaridan hali savollar bor. Mana Mirza Hakim aka, 2011 yil Qatar bilan birinchi o'yinda o'ynaganmiz. Va mana hozir, mana oradan shuncha yil o'tdi, 10 yildan ortiq vaqt. Va nasib qilsa, inshaalloh mana Tailandda o'tib oladigan bo'lsak, yana katta ehtimol Qatar bilan o'ynashimiz mumkin. Mana shu Qatar bilan o'yingacha, mana shu 2011 yildagi terma jamoamiz bilan hozirgi terma jamoani qanaqa farqli tomonlari bor? Biz hozir Xalifa International Stadiumda o'tiribmiz. 2011 yili o'sha terma jamoa mana shu joyda chempionatda ochilish uchrashuvida 2-0 hisobida g'alaba qozongan. Odiljon Ahmedov goli butun O'zbekistonni yodida
YouTube'da siz saqlaganingiz bo'lganda, Xudoga shukr, o'sha o'yin yodingizda bo'lsa, Abramov taktik surprizi bilan ko'pchilikni hayron qoldirgan edi. Chunki biz o'sha o'yingacha Odiljon Ahmedovni himoya markazida ko'rmaganmiz. U hujumkor o'yinchi edi, paxtakorni tortib chiqarardi, quloqdan tortib uncha-muncha o'yinlarda terma jamoa joniga ora kirardi. O'shandagi Odiljon Ahmedovga o'xshagan surprizni Katanits hozir sizu bizga tuhfa eta olsa, faqat xursand bo'laman. Lekin tarkibni bundoq tahlil qiladigan bo'lsak, bunaqa surprizni ko'rmayapman. Tushunarli. Demak, oxirgi savolimiz, ertangi o'yin oldidan jamoalarning imkoniyatlarini qay darajada baholaysiz foizlarda? Endi o'zbekistonlik bo'lganimiz nuqtai nazardan Tailandni oxirgi uchrashuvda ham yengganimizni inobatga olsak, biz ustunlikka ega bo'lishimiz shart. Jahon chempionatiga chiqamiz deb biz yuribmiz. Demak, biz Tailandni ko'rmay bosib o'tib ketishimiz zarur. Biroq yana o'sha boshlanishidagi gap, Tailand guruh bosqichida birorta to'p o'tkazib yubormadi. Demak, Tailand darvozasiga to'p kiritish juda qiyin bo'ladi. Ana shu nuqtai nazardan olib qaraganda aytaylik 65 ga 35. Tushunarli sizda? 70 ga 30. Unda o'zimnikini ham aytib o'tay, 80 ga 20. Qadrli do'stlar, eslatib o'tamiz, Sportsuzning Osiyo Kubogi bosh homiysi Cherry O'zbekiston. Sportsuz Cherry bilan Osiyo chempionati yanada qiziqarli. O'sha siz fishkangiz oxirida. Qadrli futbol ixlosmandlari, ertaga haqiqatan barchamiz uchun muhim uchrashuvlardan biri. Keling, yana o'sha doim esga oladigan ibora yangrasin. Omad siz va bizni aslo tark etmasin. Rahmat. Rahmat. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro.